çoğu adam köşede yoktu. 170 nefere yakınlaşık olduk. Hani palatkalarımız buzuldu. 13'te palatka kaldı. Onda sıkılat kılıp bu iş geldi. Palatkalarımız buzuldu. Yani çünkü o şey köşede o'zimiz musulmonlar yordam tariqasi inson qilyapti. Shu yerda qo'l bor. Assalomu alaykum, avvalambor yurtboshimizga assalomu alaykum va o'zimizda yurtimizdagi ota-onalar, hamma yurtimizdagi vatandoshlarimizga. Mana biz bugun hamma joyda palatkasini buzib, o'zimizning yurtdoshlarimiz hammamiz ko'chada qoldik. Mana yurtdoshimizga iltimos, ota-onalar, o'zimizda yurtdoshlar, yetkazsalaringiz, biz ko'chada qoldik. Pul yo'q, boshqa yo'q, choy yo'q, non yo'q, yopadigan joyni o'zi yo'q. Ko'chada qolib ketdik. Iltimos sizlarga, hammani ham farzandi bor, otasi bor, onasi bor, yurtimizga qaytgimiz keladi. Iltimos sizlarga yetkazingizlar. Rahmat. Mana hamma ko'chada qoldi. Hamma O'zbekiston fuqarosi. Shu avtobusdan qolib ketganlar hamma barchasi. Mana bugun 24-may. Hamma ko'chada. Palatkalarni yig'ishtirib olib qo'ydilar mana. Palatkalar yo'q. 24-may mana. Ayollar ham bor. Beremin ayollar, qo'llari singan bolalar. Og'ir ahvolda yosh kattalar, qariyalar ham bor. Yordam qilishlaringizni kutamiz.